Bugungi sotuvga chiqarilgan mana shu xonadonimiz Yunusobod tumani Hasanboy mahallasida joylashgan. Sizni mana shu xonadonni birgalikda obzor qilishga taklif qilaman. Birgalikda obzorni ko'rib chiqamiz. Obzorni boshlashdan avval esa bitta videoga like bosib, chiroyli niyat qilib qo'ylik. Alloh har birimizga mana shunaqa xonadon nasib qilsin. Xonadonimiz umumiy hisobda 8 sotix yer maydoniga qurilgan. Yashash maydoni 350 kvadrat metr. 6 ta xona, oshxona, hol qismiga ega. 4 ta sanuzelli holimizga 2 ta mashinani parkovka qilish uchun alohida joylar qoldirilgan. Holimizda letniy kuxnya va tashqari uchun hojatxonalar ham mavjud. Mahallamizda suv, svet, gaz, kanalizatsiya mavjud. Manzili Toshkent shahar, Yunusobod tumani, Hasanboy mahallasida joylashgan. Atrofida barcha infrastrukturalar joylashgan. Bog'cha, maktab barcha qulayliklariga ega. Masjidlar ham yaqin joyda joylashgan. Yashasangiz eng kamida mana shunaqa xonadonlarda yashashlikni Alloh sizga nasib qilsin. Hujjatlari ham tayyor holatda. Xonadonimiz 2026-yil to'liq ta'mirdan chiqarilgan. Xonadonimiz eng yuqori sifatda avtorskiy proyekt asosida qurib bitkazildi. Xonadonimiz 3 qavatdan iborat. Birinchi va ikkinchi va uchinchi qavatlarimiz ham mavjud. Xonadonimizning 3-qavatida esa katta keng hol qoldirilgan. Bemalol foydalanishingiz mumkin yoki bo'lmasa bir nechta xonalarga bo'lishingiz ham mumkin. Egalar nomerlari yozildi. Bemalol batafsil ma'lumotlarni egalardan olgan holatda kelib ko'rib, tekshirib, egalar bilan savdosini qilib baraka qilishingiz mumkin. Egalar nomerlari yozildi.